Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana ko'rib turganingiz O'zbekiston jannat makon o'lka ekanligiga yana bir marta guvoh bo'lishingiz mumkin mana. Gullar juda chiroyli. Mevalarni qarang, qanday pishib yotibdi bog'da mana. Mevalarni ko'rib turibsizmi? Qarang. Bir-biridan shirin mevalar. Bu yil karantin tufayli Rossiyaga bora olmadik. Mana shu tufayli shunday yana noz ne'matlardan bahramand bo'lyapmiz. Mana qaranglar. Mana bu anjirlar pishyotibdi. Anjirni qarang, qanday chiroyli. Mana olcha daraxtining orasiga anjir chiqqan. Mana e'tibor berishingiz mumkin. Mana bitta daraxt yonma-yon chiqib, bir-biriga tirmashib, qanday chiroyli nimani hosil qildi. Shirin-shirin mevalar yeb mana yuribmiz. Xudoga shukr. Shunday kunlarga yetkazganiga mana qarab turing. Dehqonchilik mana qarab turing. Ko'ryapsizmi aziz do'stlar? O'zbekiston jannat makon o'lka ekanligiga yana bir marta guvoh bo'lishingiz mumkin. Mana bu tomonda anorlar endi. Meva solgan hali bular pishgani yo'q mana. Mana shunaqa tibbiy sizlarni ajoyib narsalar bilan tanishtirib boraveradi. Bu tomonga yursak yana hali mana xurmolar hali pishgani yo'q mana. Nasib bo'lsa xurmolar pishsa sizlarga yana bitta video qilib chiqaramiz. Shu yana nimani sizlarga syomka qilsam ekan. Qanaqadir mevalar shu yerda bormi? Mana bular shunday tukkanki vaqtiga meva hosilni zo'rligidan mana bunaqa achchalar qo'yilgan. Hozir bularni mevasi terib olingan, yig'ib olingan. Endi pishib sotiladigan sotilgan mana anorlarni ko'rib turibsiz aziz do'stlar. Videoga like bosing, obuna bo'lishni unutmang. Azizlar, sizlarni bir-biridan chiroyli shirin mevalar bilan tanishtirib boraveraman. Har xil videolar faqat sizlar uchun azizlar. Mana poliz ekinlari ham bor. Pomidor. Mana qizarib yotibdi qarang. Mehnati qarang. Qanday qo'l mehnati bilan va shox shabbalar bilan qilingan mana shu oddiy. Mana ko'ryapsizmi? E'tiboringiz uchun rahmat. Aziz do'stlar, like bosing, obuna bo'lishni unutmang. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta. Agar video yoqmagan bo'lsa, kommentariyada fikringizni aytishingiz mumkin. Yoki dislike bosishni ham unutmang. Agar video yoqmagan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, albatta like, bizni qo'llab-quvvatlang. Sizlar bilan shunaqa TV ijodkori bo'ldi azizlar. Rahmat, ehtiyot.